Mashinaga muhabbat ma'nosida aytmayapmiz. Ya'ni muhabbat qiling, qiziqing degan ma'noda emas. Mashina minsangiz ham qaysi rusumda bo'lsa chiroyli olib yuring. Jiguli bo'ladi, Moskvich bo'ladi, Zaporoj bo'ladi, yaltirab tursin-da. Misol uchun Makkaga boring, Madinaga boring, yer yuzining eng muqaddas joyi, butun mashinani topolmaysizda. Yaqinda ziyoratga borgan vaqtimizda mehmonxonamizga yaqinida mashina qo'yilgan, парковка qilingan joy bor ekan. Masjidni oldida. Namozga kirdik, namozga chiqqandan keyin baribir endi biz o'zbekmiz, mashinaga qaraymiz. Namozga kelgan odamlar mashinasiga o'zim shaxsan o'zim qarayapman. Butun mashinani topolmayapman. Mashinalarni qarab ketyapman, hammasini kami borda. Bittasini farasi yo'q, bittasi unday, bittasi kir. Qarab qarab ketyapman, bitta mashina turibdi. Shunaqa yaltillagan mashina, balonlari ham yaltiraganda, yangi мойка qilingan. Hamma joyi. Orqasida тонировка si ham borda. Qiziqyapman, buni egasi kim ekan dedimda. Shuni oldiga o'tsam, do'ppini kiyib o'tiribdi o'zbek.